O'zbekistonlik futbol ishqibozlari, xususan Real muxlislarini yanada zavqlantirish maqsadida bizni tomosha qilmasangiz ham, kech bo'lmasa shemichkalarimizni, ya'ni pistalarimizni chaqib turishingizni tavsiyasini beramiz. Hurmat bilan Karim Benzema. Karim Benzema. Real shemichkalari. Futbol ishqibozlari uchun. Holda o'z muxlislarimizga barcha semichkalarni, pistalarni ishlab chiqarmoqdamiz. Bizgina nafaqat chaqishingiz mumkin, balki mazza qilib chaqishingiz mumkin. Hurmat bilan Lionel Messi. Lionel Messi. Barcha semichkalari. Futbol ishqibozlari uchun.